Nimasi bor? Bolgarkalar bilan yuradi hozir. Bolgarka. Temir qafas ham yeb ketadi. It qulub haligi bittasi katak qilib kodli qulub bor buraydigan. Aynaqani qo'yibdi-da, iti kelib qarab o'tiraveramizda. U tulki kelsa ochib berar ekan. O'sha 20, 30, 17, 12 qilib terib hali birovgacha bor qulubni ochib berar ekanda tulki kelsa. Qo'yga bo'ri kelsa ko'tarib devordan ovutib, o'sha so'ydi bo'yigacha ko'tarishib borib, aka bu safar sal og'riqroq bo'lib qoldi. Keyingi Ramazonda keyin bitta chiroyli qilib beraman. Ha, aytdim haligi it uyga qochib kirganda. It kirib sandalga o'tirib olibdi. Oq sariqdan kelgan itimish. O'zini itiga o'xshamish bo'yvoshiyu, it oq sarig'imishda. Bizni it targ'ili deyveramiz. It qilaveramiz, ovoz chiqmadi.